Sizga qanday yordam bera olaman? O, bu jonkaga gap yo'q lekin. Menga bitta steyk bera olasizmi? Sizga steyk kerak, to'g'rimi? O'zingni qo'lga ol. Yema, 5 minut kafega qarab steyk tayyorlab beray. Axir bu go'joku. Kimdir bilan adashtirdi lekin. O'ylashimcha, steykimiz qolmagandi-ku. Afsus, steyklarimiz qolmabdi. Shunga hozir yana qidirib ko'raman. Muzlatgichlaringizda yo'qmi? To'g'ri aytyapsiz. Birga borib ko'rishimiz kerak o'sha yerda. Qani ketdi? Lekin aqlingizga balla, asalim. Sizlarni Jizzaxdagi eng zo'ri deydi. Tinchlan. Unda tezroq bora qolaylik. Shu steyk menga yoqdi, iltimos, shuni bera olasizmi? Sizga nimadir bo'ldimi? Yo'q, go'shtning figurasi dahshat ekan. A, go'shtda figura bor. Uni figurasini ko'rib, ko'zim o'ynab ketyapti. Mani juda ham qo'rqityapsiz. Ey Allohim, menga ham shunaqa jonkalardan nasib qilsin. Nimalar deyapsiz siz? Sizni figurangizga lekin пиздец qoyil qoldim. Qo'rqib ketyapman. Hududni kengaytirish, oshpazlik maqbarasi. Sizga nima kerak? Kechirasiz, bitta steyk bera olasizmi? Menyuni o'qidingizmi? 50% chegirma menga? Xayoli buzuqli.